Bugun o'zimga bahorgi obraz qilaman. Buni bo'lsa sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Man уже lukimni yig'ib bo'ldim. Hozir buni kiyib ko'ramiz. Yig'gan obrazimdan shunaqa luk chiqdi. Sizlarga yoqdimi, yo'qmi, kommentariyada o'z izohinglarni qoldirib qo'yinglar.